Assalomu alaykum qadirdonlar. 2 nafar nabiramni Target xususiy maktabiga o'qishga farzandlarim berganda o'ta minnatdorman. Shu e'tiborlarni berayotgan ustozlarga, mehriga, bilimiga katta rahmat. Hurmatli ota-onalar, farzandlarga tikilgan investitsiya 100% emas, 1000% bo'lib qaytadi sizlarga. 1000% bo'lib. Ko'zingizdan nuringiz, belingizdan kuchingiz quvvatingiz ketganda, bolalaringiz hajlarga olib borganda, o'sha hozir bolalaringizga tikayotgan investitsiyalaringiz 1000 barobar qaytganiga o'zingiz ishonch hosil qilasizlar. Endi balog'at yoshiga yetayotgan har xil maktablarda ta'lim olgan, har bir oilada ulg'aygan, har bir oilaning o'z qonun qoidasi bo'yicha yashab kelgan bolalarni shunchalik boshini jamlab bitta oila qila oldinglar. Eng xursand bo'ladigan joyim shundaki, hamma bolalarini kelajakka qarash o'rgatdinglar. Kelajakka bo'lgan umid uchqunini yondirdinglar. Aziz ustozlar, qadringlar hamisha baland bo'lsin. Shunaqa xususiy maktablar tark etsinglar, maktablar ko'payursin. Qilayotgan xizmatingizga rozi bo'linglar.